Hello YouTube ahli, men sizlar bilan Dekker bolalar. Bugungi videorolikimizda men sizlarga Minecraftga skin olishni o'rgataman. Qani bo'lmasam boshladik. Sizlar esa kanalimga obuna bo'lib va like bosib qo'yinglar bolalar. Bu mening yangi kanalim, tezroq 50 ta obunachi kelaylik. Sizlardan hech nima ketmaydi-ku. Hop bolalar, sizlarga o'zlaring yaxshi ko'rgan skinlaring oladigan приложение bo'lmasa mana PvP skin, bunda ham zo'r-zo'r skinlar bor bolalar mana. Batdan olasizlar, galereyalaringga o'zi o'tib qoladi va Minecraftlaringga kirasizlar. Hozir kirib. Hop bolalar, mana kirib oldim, ko'rib turganlaringdek, mana skinlarni joyiga kiramiz. Hop bola, endi sizlar esa ungacha kanalimga obuna bo'lib va like bosib qo'yinglar bolalar. Mana уже kiryapti. Hozir qatyapti-da bolalar. Hop. Hop bolalar, mana shu yerdagi nimaga bosasizlar? Uzr, boshqasiga kirib ketdim. Hop, mana montaj orqali keyin chiqarib qo'yaman. Hop, mana уже kiryapti bolalar. Mana shu yerni adashtirib yubormasliklaring kerak. Hop, hozir bu kirib bo'lgandan keyin videoni yoqaman. Hop bolalar, mana ko'rib turganingiz mana shunaqa joyga kiradi. Mana skin va o'zing uchun mana buni bosib, выбери новый skinni bossalaring bolalar, разрешить. Bolalar, galereyaga bosasizlar. Mana galereyaga bosasizlar, u galereyaga o'tib ketadi. Hop, sizlar esa ungacha kanalimga obuna bo'lib va like bosib qo'yinglar bolalar. Hop, maytga o'tkazib, bosib maytga bolalar, o'zlaringiz olgan skinlaringni kirib ketadi bolalar Minecraftlaringga. Hop. Tezroq kirsaydi yaxshi bo'lardi. Bolalar, sizlar esa kanalimga obuna bo'lib va like bosib qo'yinglar. Hech nima sizlardan ketmaydi-yu bolalar, tezroq 50 dona obunachi bo'lsa ham yig'ib qo'ysak bolalar. Bolalar, mana shu yerda sizlarga ikki xil chiqaradi. Bittasini bosasizlar-u, bo'ldi bolalar, sizlar skinlaring bo'ldi. Agar videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalimga obuna bo'lib va like bosib qo'yinglar bolalar. Agar shu videodan 5 ta obunachi kelsa, men serverga kirishni o'rgataman bolalar.